Universitetlarga borganimda ham qizlar bilan спрос qilamanda, hazilomuz. Misol uchun, qanaqa yigitga tegasiz deyman. Albatta, телосложения si zo'r bo'lishi kerak, bo'ylari baland bo'lishi kerak, zo'r mashina. Ну, xullas, шикарный hayotda, to'g'rimi desam, ha. Endi keling, shu yigitga qanaqa qiz yoqishi to'g'risida ham birpas gaplashamizmi deylik. Mani yigit formatimga deymiz. Ha, qanaqa? Французский ovqatlarni yaxshi ko'raman, итальянский ovqatlarni yaxshi ko'raman. Shu ikkita кухня dan o'rtacha sakkiz xil ovqat bilishingiz kerak. Uch to'rt xil танец ni yaxshi ko'raman, арабский, восточный танец lar, европейский. Mayli, break dance ham ozgina qo'shib turing, zerikkamda o'ynab berasiz. 5-6 xil massajlarni yaxshi ko'raman. И undan keyin yon tarafdan qaraganingizda Irina Sheykka, to'g'ridan qaraganingizda kimga biron bir chiroyli bir aktrisaga o'xshab turishingiz kerak. Bo'yingiz kamida 180 bo'lishi kerak. Sizda qaysi biri bor shularni deymiz. Anu qiz jim turadimi? Hech qaysisi yo'qmi? Hozir shunda tushunishim bo'yicha siz bunaqa bolaga ham ega emassiz. Yoningizda turgan, sizni baxtli qilaman degan oddiy, типичный o'zimizni o'zbek yigitiga ham ega emassiz. Tabriklayman, siz yolg'iz ekansiz.